Kurtaki bana davramızda görüyorsunuz, yakışı bir icadi kayfiyat hükümran, şiirler dinle yapmız, hoşçakalar dinle yapmız. Ben ustaz icadkar sıfatı da, ustaz, bana siz icadinizde tarihi mavzular cüda bir Türkiye'deki seferimiz devam edeyen Bursa tarihi hakkında kuplak faktlar da ayeti verdiniz. Ben ustaz icadkarını faaliyette de, icadı da tarihi mavzularının buluşu, bu qaysi jihatlari bilan ijodkorga bu qanaqadir mas'uliyat yuklaydi-ku baribir. Bu sizning ijodingizda ustuvorlik kasb etadi. Bugungi kunda bu ijodkorlarimiz faoliyatida bu mavzularni kamligini kuzatamiz ustoz. Umuman bu mavzuning qo'l urishda ijodkorlarga qanday bir tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Tarix haqida yozadigan yozishimga bo'lgan muhabbat bu haqda ko'p aytib kelganman. Shu Samarqandni to'lganim sabab bo'lgandir. Chunki o'sha ko'hna shaharda, ko'hna obidalar birinchi yozgan she'rim ham o'sha go'rimir ga bag'ishlangan, bolalarcha o'sha sodda o'sha yozilgan. Eng go'zalmi, yuzi issiqmi bir ayolni, keksa ayolni ko'rsam, hamisha men o'sha ayollardan onamni bir anavlarni qidiraman. Qiyofalarni, o'sha esda bir nimadir o'xshash narsani ko'raman baribir ayol timsolida, ona timsolida. Bursa'da ya mana bordik o'sha Türk ana bu me'morchiligi xos, lekin birdaniga qarshimizdan Samarqandni o'zi chiqib qoldi. O'sha Go'rimirga kirish peshtoqidagi peshtoqni o'sha yerda ko'rdim, Samarqand me'mor o'sha obidalardagi naqshlarni ko'rdim. Hayron bo'lib ki bu o'sha obida esingizda surat mana Zeboya boya eslatib o'tdi shuni. Bu Anqara jangida Amir Temur bobomiz bilan Sulton Boyazid to'qnashgan. Aytdi o'sha Sulton Boyazidning o'g'lini turbasi. Sulton Mehmet I Chalabiy haqida bag'ishlangan bu Samarqandlik hunarmandlar qurgan dedingiz. Ha, o'sha yerdan taklif bo'lgan ekanda, ularga ko'proq, lekin ko'proq hamma joyda Samarqandning qiyofasini ko'rdi. Mana kelas olib 2 kundan keyin, 3 kundan keyin Turkistonga bordik, yana Amir Temur bobomiz tiklagan o'sha Hoja Ahmad Yassaviy ustidagi butun majmuani o'sha maqbarani o'sha gap bor-ku Amir Temurni bizni kimligimizni bilmoqchi bo'lsangiz biz tiklagan imoratlarga qarang degan. O'sha dashdan to'rt dunyoni top bu yoqqa kiraverishda eshikda bo'lganda kim kelsa bizning yurtimizga o'shalarni ko'rib mana bu yurtga qanday kirishni ham o'ylash bu bir anov bor-da bir nasihat bor. Umuman o'sha yerda Samarqand faqat Samarqand emas. Men masalan deyarli mana shu Toshkent tarixini juda yaxshi bilaman. O'rgan tarix men nima uchundir menda doim aytaman, o'kinam yozgandimki ikkita shoirlik bilan tarixchilik o'rtasida sarson yurgan bir odamman. Eko ham muhabbatim. Ekodan ham voz kechib bo'lmaydi. Ustoz bu oson mavzu emas-da, tarix bu biraz tarixni bilish uchun ko'p o'qish kerak. Ko'p o'qish kerak. Ko'p eski kitoblarni o'qish kerak. Eski kitoblarni o'sha eski qo'lyozmani o'sha Samarqandda o'sha bolalikdan boshlab adabiyotga mehr o'rgatgan o'qituvchilarimdan minnatdorligim shundaki, ular mana shu muhabbatni sezib qolib o'sha yo'l ko'rsatishgan. Bizning oilamizda umuman aytganman, Subuha xolam adabiyot dars bergan. Bizani oilamizda deyarli hamma o'zbek shoirlari ismlari bor. Hamzadan boshlangan, keyin Shurat, Xurshid. Yana bitta gapni aytmoqchiman, mana adabiyotning ta'siri, san'atning ta'siri. Alisher Navoiy filmi paydo bo'lganda O'zbekistonda Alisher ismlari bor, paydo bo'ladi, ko'paygan. Mana bizlar 50-yildan Xurshid degan dramaturg o'tgan Shamsiddin. U paytda televideniya bo'lmagan, internet bo'lmagan. Odamlarni bora degani musiqa nomidagi, Muqimiy nomidagi musiqa drama teatri. Eshik, odamlar eshikni buzib kirishgan. O'sha asosan Alisher Navoiy bobomiz dostonlari asosida dramalar yozgan Layli Majnun, Farhod Shirin, shular nomli. Mana hozir endi yangi qanchalik buyuk shoirlarimiz ko'paysa, o'sha shoirlarimizning havasida o'zini farzandiga ism qo'yishlar, iloyi mana shunday yaxshi-yaxshi shoirlarimiz go'zal ismlari yurtimizga, farzandlarimizga qo'yilib ko'paysin. O'sha Samarqanddan hamisha, u men Samarqandni aytayapman, Latin Amerikasiga borganda ham bir izini ko'rasan, bir izini ko'rasan. O'sha Sibir o'lkalaridami, bu yerda Xitoyda borasanmi, Hindistonga borasanmi, Hindistonga borsangiz ham o'sha Toj Mahal, Toj Mahalni ham
Bütün Türkiye ana Tabrizlik, Samarkandlik, Buxorolik ustalar qurgan. Shu yerdan chaqirilgan. Mana bu yerda sizning ijodingizda Samarqand shunday mo'ralab turadi-da. Samarqand kechimalari, Samarqand qiyofasi, Samarqandni obidalar shunday mo'ralab turadi ijodingizda yaxshi. Bu aytibdi, onaday aziz narsa bu. Onaday aziz shuning bir she'r Samarqandga bag'ishlangan o'sha yerda o'qigan she'rimni. Bir shivir misoli Samarqand. Bismillah misoli lojuvard. Yulduzlar ostida dunyoning eng go'zal ayoli misoli, sog'inchim timsoli, sochlari shamolda yoyilgan, nobahor toshirgan yoyiqday, nobahor toshirgan o'kuzday, simobiy libosga o'rangan, Temur erkalashlariga o'rgangan, Ulug'bek qonidagi sochilgan, qizg'aldoqlarday ochilgan dunyo yulduzlar ostida dunyoning eng go'zal ayoli misoli, ming yillik ildizli giyohning ertakday xayoli misoli, dunyoning eng go'zal she'rini bolalik chog'imdan quchoqlab, onamday erkalab shivirlar Samarqand, Samarqand, Samarqand bir shivir misoli, mungli dard, bismillah misoli lojuvard. Surat o'sha yerda mana eng quvontirgan narsalardan biri shu bo'lsa, ikkinchisi 15-marta o'tkazilgan va 30 yilligi nishonlangan o'sha davrada ustozimiz boya aytdingiz, o'sha Rauf Farfini eslash kechasi, she'r o'qish kechasi. Biz ko'rdik o'sha dunyodan kelgan, o'sha to'rt tomondan kelgan, 30 dan ortiq davlatdan kelgan shoirlar Rauf Farf ustozimizni biladi. Faqat u Rauf Farf faqat o'zbek she'riyatini emas, mana butun turkiy olamni bir she'riyatini yulduzi ekanligi o'sha yerda ta'kidlandi. Ko'p haqiqatdan, masalan, maxsus yaqinda chiqqan o'sha Turk adabiyoti jurnalida jurnalning maxsus soni bag'ishlandi Rauf Farf ijodiga va men Rauf aka haqida o'sha yerda ham she'r o'qib berdim. Bu yerda men Rauf Farfini o'sha paytda bizlar ham xuddi sizdagi yoshlar yosh bo'lganda Rauf Farfiga ergashib Rauf Farfiga tatabbu degan she'rimni, o'sha Rauf Farfini eng mashhur she'rlaridan biri avtobus derazasidan qarab ketsang degan she'riga yozganman. Shu she'rni. Qor yog'ayotgan oqshom shaharni kessang, g'ira-shira ko'chalarni kessang, qo'llaringni cho'ntakka tiqib, qor esa erisa lablaringda jim o'ylasang, olislarda qolgan kimnidir shu qorni o'ylasang, qalbing entiksa, ayniqsa o'zing sevgan qizni o'ylasang, ayniqsa o'ylasang onangni, qor esa tinmasa, tinmasa qadaming, o'zing ham bir qor uchqunidek singib ketsang tunning bag'riga, kimgadir yo'l bersang, kimgadir salom, ammo o'zing bilmasang buni, qor esa bo'ralab yog'aversa jim, adashsang da sezmasang adashganingni. Rahmat ustoz. Sizlarga rahmat. Rahmat. Rahmat ustoz. Rahmat. Klubimizning doimiy a'zosi bo'lgan taniqli aktyor Erkin Bozorovni sahnamiz markaziga taklif qilaman. Ular ijrosida she'r tinglaymiz. Marhamat, iqtidorli aktyor Erkin Bozorov. Jilvalanmang, oppoq qorlar. Derazamning oynasida. Sizdan oqdil onam chorlar. Keksa qishloq kulbasidan. Tog'lar urmang osmonga do'q. Bordir sizdan baland odam. Tog'ga kunim qolgani yo'q. Meni suyab yashar otam. Uvullama menga shamol. Darding puchga o'xshayapti. Meni sevgan ul Oyjamol bugun qarg'ab yashayapti. Oq bulutlar yiroqmassiz, bo'lsangizda ko'zdan olis, yoningizda emas afsus. Singillarim sizdan olis. Moviy osmon, moviy dengiz taroziga solmang o'zni. Sizdan tiniq edi tengsiz. Bolaligim moviy ko'zli.
Yozmishlarim kecha kunduz toleyimga suyqasdir. Orzularim ko'kda yulduz, chumolidan bo'yim pastdir. Boqiyman deb bilma davron, yo'rig'inga yursa bashar. Shoiring beqadir ammo she'ri sendan uzoq yashar. Ijrochilardan bir kuy tinglasak, hozir Aziz Zokirov sahnamizga taklif qilaman. Marhamat, ularda ijrosida bir kuy tinglasak. Rahmat azizjon, ajoyib kuyakan. Xalqimiz she'riyat va musiqa klubida doim ananaga aylangan hududlardan ishtirokchilar kelib ishtirok etishadi, yosh ijodkorlar qatnashadi. Bugun ham boya siz aytganingizdek navoiylik ijodkorlar bugun mehmon bo'lib kelishgan. Hozir ularning ayrimlarini sahnaga taklif qilamiz. Navoiy viloyatidan kelgan yosh ijodkor Sardor Salimovni taklif qilsak, marhamat. Qachonki qayg'urang ko'zingga boqsam nido yaqin kabi tuyulaverar. Tilimdan urmalar so'zlarim oqsab, vido yaqin kabi tuyulaverar. Men seni hech kimga bermasman, ishon. Va'dalar ko'ksimga sanchilar chunon. Turna bahor keldi deganing yolg'on, yaldo yaqin kabi tuyulaverar. Buncha kunukuchan odamzod ko'ngli biroq hijronlardan ketarkan ungib yomg'irzor chorlaydi. Kuzdayin mungli sado yaqin kabi tuyulaverar. Tobora baxt bizdan chekinar nari, yurakka yiqilar g'amlarning bari. Sendan yiroqlashib ketganim sari xudo yaqin kabi tuyulaverar. Shuhrat aka, keling yana bir she'r tinglasak, Dilnozaxon Abduhamidovadan. Marhamat. Ular ham navoiylik ijodkor, marhamat. Azizim, sen zimdan qarading, men zimdan boqdim. Tutashib ketganday bo'ldi yer sama. Men barmoq istayman sen ham kelmoqni, g'urur yo'llarimiz to'sadi ammo. Telefon qilasan, kimgadir chunan, sochasan tuproqday zardalarni. Biroz sovuq yeyman bu nigohingdan, sen atay ochasan derazalarni. Men esa tashlayman turib ohista. Sovqatgan yelkamga yopinchig'imni o'ylayman. Xavotir olasan buncha, senga berganman-ku butun umrimni. Keyin tutatasan ko'chaga boqib, oxirlab boradi qo'lda sigaring, deyman yuragingga shivirlab asta. Azizim, axir bu dunyo rang-barang. Yetar ginalarni chetga suraylik, yillar supurgandek xazonlarini. Qara, ko'zlarimga o'zgartiraylik ikkimiz muhabbat mezonlarini, azizim.
Rahmat Nazarxon, sizga ham ustoz shoirlarimiz yo'lini bersin. Ijodingizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Hozir davramizda qo'shiq tinglaydigan bir kayfiyat bo'layapti. Qo'shiq tinglasak, nega kimni taklif qilsak bo'ladi? Hasanboy Ismoilov hamda Aziz Zokirov ulardan bir duet tinglaymiz. Marhamat. Marhamat. Davramizga juda bir pozitiv kayfiyat berdingiz. Rahmat sizlar uchun. Ajoyib ijro uchun rahmat. Rahmat. Hasanboy Ismoilov hamda Aziz Zokirov. Rahmat kattakon. Davramizda Navoiylik yosh ijodkor Niyatullo Elbek o'g'lini ko'ryapman. Ularni ham taklif qilamiz. Ulardan ham she'r tinglaymiz. Marhamat. Marhamat. Qorxat. Qorda umid bo'lib unding. Muz ko'nglimda iforlaring eritgandi qahratonni bir chiroyli jilmayganding ko'z o'ngimda nigohimga kulguchingdan nurlar tomdi senga yoqish yuragimni yoqar edi yonib-yonib senga she'rlar bitganlarim suvlar sepib sochingga gul taqar edim yorug'-yorug' o'ylar bilan kutganlarim o'ylagandim endi menikisan deya Shoshgan ekanman mi balki biroz shoshgan dengiz bosdi toshkanimni mavjlan deya bir so'zim deb ko'zlaringdan toshgan yoshga qochib ketding hayollarim sochib ketding biror taxmin yo biror fol ocholmadim umidlan deb eshiklarni ochib ketding taqdirning bul jumbog'ini yecholmadim nigohimdan sen tomonga gul yoqqandi qancha qizning alamidan zorlar yog'di O'shandayin meni yana qizg'andingmi? Qovog'ingdan Navoiyga qorlar yog'di. Sirlar yog'di. Qo'sha-qo'sha sirlar dersan, o'sha shirin kulgularni qaytib bergin. Kulguchingga yoqqan qorni artib bersam, taqdir bergan jumboqlarga tartib bergin. Qovog'ingdan Navoiyga qorlar yog'di. Tadbirlar albatta odamning ruhiyatida, uni hayotida, ijodida o'ziga xos izlar qoldiradi. Mana hozir siz 92-yildagi voqealarni eslab gapirdingiz. Shaxsan sizning ijodingizga bu qanday izlar soldi? Qanday bir xotiralar berdi? Qanday bir o'zgarishlar qildi bu? Qatag'onlardan keyin o'zbek she'riyatida ham, o'zbek adabiyotida ham bir o'lik mavsum degan mavsumlar bo'ldi. Brigada, kolxoz, ipak, paxta haqidagi she'rlardan boshqa she'rlar yozilmasdi. Faqat 60-yillarga yaqinlashib o'sha Asqat Muxtorlar, keyin Erkin aka, keyin Rauf aka, Cho'lpon Ergash, Aziz Abdurazoq bu juda ko'p odamlarning xizmati tufayli bizlar paydo bo'ldik. Ularning yelkasiga bir oyog'imizni qo'yib sal yuqoriroqqa chiqdik. Ular bo'lmaganda biz bo'lmasdik. Mana hozirgi avlod ham anglashi kerakki, biz bo'lmasdik, bo'lmasak siz bo'lmasdingiz. Hamisha biz bir-birimizni yelkamizga oyoq qo'yib, o'sha ko'tarib
olib chiqmaymiz. Va shuni unutmaslik kerak. Hech qachon o'sha ustozlarning xizmatini hech qachon unutmaslik kerak. Bo'lgan bo'ladi, bu yoshlikda g'urur bo'ladi, yoshlikda bepisandlik bo'ladi, bizani avlodda ham bor edi. Bu narsa kimgadir yoqardi, yoqmasdi. Bu tabiiy yoshlikki o'zinga xos fazilatlar bo'ladi. Mana siz aytgan o'sha shurat baribir o'sha bayramgacha ham, bayramdan keyin ham bizda o'zimizdagi she'riyatimizda o'sha yillarda, o'sha bu hali tadbirlar bo'lmagan paytda ham Rauf aka, Erkin aka hammasida turkiy tuyg'ular paydo bo'ldi. Bu tuyg'u, bu she'riyat hamisha tuyg'u asosida qurilgan. Inson o'zgaradi. Sham chiroqda she'r yozadi, keyin elektr chiroqda yozadi, yana bir narsa yozadi, mashina minadi, kompyuterda ishlaydi. Lekin yozayotgani faqat hech qachon o'zgarmas narsa tuyg'u. Bu shunaqa zamonlar bo'ldi, biz ham boshimizdan o'tdi shu tariximizda ba'zan o'sha davlatchiligimizga zarur bo'lgan ijtimoiy she'rlar, o'sha kerak edi, masalan, ona tilimiz, Navro'zimiz deb qanaqa she'rlar yozdik. Dahshatli bir she'riyatda hatto kasalliklar paydo bo'ldi, o'ziga xos kasalliklar. O'shanda bizlar yana tuyg'uga qaytish bilan faqat o'sha dardingni tuyg'u. Inson 1000 yil oldin va bundan hozir ham va 1000 yildan keyin ham o'sha insonning tuyg'usi o'zgarmaydi. U boshqa hammada kiyim boshi o'zgarishi mumkin, boshqa yashaydigan joyi o'zgarishi mumkin. Bu tuyg'u hamisha bo'lgan, o'sha siz hamisha bo'lgan o'sha tadbirgacha va tadbirdan keyin ham bu tuyg'u yuragimizda bo'lgan. Mana oddiy bir narsani aytaydi. Turk qo'shig'ini eshitish uchun Usmon Azim bilan ikkovimiz Qrimga borardik. Turkiyaga yaqinroq radioda bu yerda eshitib bo'lmasdi. Bu yerda o'sha radiochi olib borardik, o'shani sekin turk qo'shig'ini eshitish uchun borardik. Kayfiyat, kayfiyat bu intilish bu. O'sha qo'shiqlarni unutmaslik, shu yerdan qo'shiqlari sal ohangi o'ziga, o'sha o'zimiz shularga intilish oddiy bir misol. Bu faqat she'rda emas, yuragimizda hamisha bo'lgan shu intilish. Mana bugun shu intilishlarni kuchayib borayotgani odamni quvontiradi. Mikrofon qarshisiga Shahlo Mirzo Yoqubovni taklif etamiz. Marhamat. Men hozir Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lponni ijodidan she'r aytib bermoqchiman. Marhamat. Yaxshi. Oydin kechalarda ko'kka ko'z tikib yorug' yulduzlardan sevgi kutdim men. Har yulduzdig'iga ruh bilan tegib uzun tunlar bo'yi kutib o'tdim men. Yurganda, turganda har go'zal narsa mening ko'zlarimga sevgi ko'rindi. Sevgiga yot bo'lgan haqiqiy shu'la, o'tlar, olovlarchi bir-birab so'ndi. Yigitlik ko'karib yashargan damda har yumshoq tovushga tutqun bo'ldim men. Har go'zal chehraga ko'ngil berganda borliqni u uchun qurbon qildim men. Endi o kunlarim o'tib ketdilar. Endi turmushimda oydin kechalar yo'q. Vafosiz sevgilar uchib bitdilar, angladim. Sevgidan har ko'ngil buzuq. Ko'nglim qurg'i emas. Yana sevgi bor. Lekin bu sevgida aldanish yo'qdir. Xorgan ko'zlarimda yana xayol bor, lekin bu xayollar nurdan tiniqdir. Mana har nafasda yana kuyaman. Faqat majnun bo'lib elni suyaman. Unga mehr bilan bo'yin egaman. Boshimni u uchun dorga qo'yaman. Rahmat. Rahmat. Zebo Mirzo ijodidan she'r o'qib bermoqchiman. Azizim, ne uchun maysa emasmiz? Yillar o'pganida suykalib o'tgan. Ne uchun daraxt bo'lmadik? Ildizi shoxlari chirmashib ketgan. Ariqlar bo'yida giyohdek o'ssak, suvlarda tushimiz eshilarmidi?
adırlar ortada şamol bolsaydik, köklarda ruhumuz koşular mıdı? Neçün mavcud muzu, neçün yoktaymız. Barmoqlar uçudan nozik bir titroq. Nafaslar koşulup turganda, neçün olovlar içde jim kutup durmoq. Neçün piçoqlarga tiralar gözüm. Kökke suyanganday, suyan olmayman. Neçün kolingizde lola dek uxlab, köksingizde tong dek uyğon olmayman. Ne uçun, ne uçun hayatım bu kadar sahro? Ne uçun yüreğimde bu kadar zorlik? Karşımda şovulla bakar bir daryo, bir tomchi su sora, otun olmayman. Azizim, ne uçun insan yaraldik? Könglimiz sığmasa yer u samoga. Oh! Endi şu kadar muhabbat bilan biz qanday yaşaymız bu tor dünyada? Biz neçün yaraldik? Neçün yaraldik yolg'on dünyada, azizim? Ne uçun maysa emasmiz? Rahmat. Shahlo, sizning ishtirokingizdan xursand bo'ldik. Andijonlik ijodkorlarga ham biz salom yo'llaymiz. Ularda ijod qilayotgan ikki turli ijodkorlarni ham taklif qilamiz davralarimizga. Ular ham o'zlari yoqtirgan she'rlarini, ustozlarimiz she'rlarini kelib davramizda o'qishlari mumkin. O'z ijodlaridan ham o'qishlari mumkin. Qaqnus klubining eshiklari ular uchun ham ochiq. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Keling, Shuhrat aka, yana bir she'r tinglasak. Navoiy viloyatidan tashrif buyurgan mehmonimiz, ijodkorimiz Zoir Alimni taklif etaman. Marhamat. Gullar, bovullar ko'ksini nishonga oladi mo'ri. Kapalak shovullar sotqinni ko'rib. Eshik tishlanadi, devor so'kinar. Daraxtlardan yaproqlar emas, uning izlariga xarsang to'kilar. Sabo o'shqiradi, qizg'onadi, shomni, saharni, vishillaydi yo'lak, zaharli tog'lar taqib etib boradi. Og'u sepib uchadi qushlar, bulut olov sochar boshiga. Butun borliq u uchun dushman, bitta menu bir sizdan boshqa. Hozir men yana navoiylik ijodkor Feruz Ne'matullayevni taklif qilaman. Marhamat. Ulardan she'r tinglaymiz. Endi har kim vatanni o'zicha tasavvur qiladi, o'zicha chizadi. Meni nazdimda meni vatanim. Bu shaharda azon mahali uyg'otadi sovuq, hayqiriq. Va boradi masjid jasari poyabzallar tong bilan yirik. Bu shaharda gullar chiroyli, uyg'otadi mag'rib natri, tinch osmoni quyoshli, oyli binolar bor, baland haybatli. Bu shaharda xayol odimsiz avratlarni ko'z qilar latta. Joy namozda muhrlangan xirslabga sig'mas tilaklar katta. Bu shaharda faqat mezbon kam Turki chehra, oppoq sallali bu shaharda dorlar bor, ulkan odamlar bor, ulkan kallali. Rahmat. Keling, yana navoiylik ijodkorlardan she'r tinglaymiz. Ha. Mikrofon qarshisiga Amriddin Shahriddinovni taklif etamiz. Marhamat. Fojia. Sahnada raqqosa shamol. Xush qarshilar qarsak boz daraxtlar. Tamanno yetar tamanno, tamoman ayrilib aqlidan qattiqroq urular qarsak. Tomoshabin olqishidan mast, chirpirab aylanar raqqosa, chirpirab chapak chuqurlarni, so'ng boshlarni, so'ng vujudlarin ham yutar domiga. Raqs topar nihoya, o'z dahshatidan yum-yum to'kar yosh. Raqqosa bulut to'shagiga qo'yib boshini, quyar yomg'ir marhum daraxtlarga va yana
Eh şurlik, şurlik raqqosa, aslida sen begunoh, so'ragan qarsaklar gunohkor. Rahmat. Rahmat. Yosh ijodkorlardan she'rlar tingladik. Albatta siz ustoz ijodkor sifatida yoshlarning ijodini kuzatib borasiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ham juda faolsiz. Ustoz, yoshlarni juda yaxshi ko'rasiz va yoshlar ham sizni yaxshi ko'radi. Doim atrofingizda yosh ijodkorlarni ko'ramiz ustoz. Umuman bugungi davrda o'qilgan she'rlarga, navoiylik ijodkorlarning she'rlariga, umuman yoshlar ijodiga bo'lgan fikrlaringiz haqida bir o'rtoqlashsangiz, fikrlaringiz bilan bugungi yoshlar ijodida sizni nimalar hayratga solyapti? Biz adabiyotga kirib kelgan yillardan va keyingi yillardan farq qiladi. Bu tabiiy. Şiirge tosuk buladıgın, göğe tosuklar yok da. Yani tosuk, ona bu. Ham mecburiyet şiir yokuş, şiir çıkarış mümkünligi bu ya, haf katar. Yani ham bana şiir, on bir yüzde eğer şiir vasıtası şundan bittesiyen bazen şiir bulmaydı, bittesiyen. Mesela Facebook'ta, başka joyda. Birbirlerini maktep atışadı yaşlar birbirini. Onun için o bizar payetimizde her bir şer malum bir çığırıktan otar. Yani dostlarımız da, uzumuz davranır, şairler, birbirimizde işongen davranırlar bu ilişkidek. Malum, çünkü hemen icatkar hemen bir hıl gayalı, bir hıl maksatlı bu meydi. Yani çetirlerde uzun maksatıya karab, yazıcılar, sayıcılar bir neşte ular. Hemen bir joyga to'plab qo'yib ola qilishmaydi. Shu ma'noda shoirlar baribir mana hozir she'rlar o'qildi, har xilda. Kimdir masalan islomiy ruhda o'qiydi, o'sha ruhoniy ruhda o'qiydi, kimdir masalan boshqa bir ruhda o'qiydi. Shuning uchun ham mana shu narsalarga ham qarab borsak, ko'proq men doim aytadiganim yoshlarni tarashlaydigani bu tarjima. Tarjima sen o'zing ko'tarib yurgan 1 kilolik toshni ko'tarib yurasan-da, men zo'rman deb yurasan. Yo'q, sen ana u 100 kilolik toshni yozgan shoirning she'rini bir marta o'zbekchaga o'girib ko'rgin, o'sha toshni ko'targin. Nimadan o'rganasiz? Birinchi ohang, uning o'sha boshqa dunyoni ohangini, uni asabiy shoir bo'lsa, asabini masalan Marina Svetayeva bo'lsa, Marina Svetayevaning o'ziga xos jihatlarini siz boshqa dunyolarga kirasiz. Siz o'zingizni dunyongiz bilan yuraversangizmi? Shu eskirib qolasiz. Yoshsizmi, lekin bir dunyoga ichida yuraversangiz bo'lmaydi. Chiqib qarash kerak. Nima dunyolar bor? Qanaqa dunyolar bor? Tasviriy san'at dunyo, obidalar, tarix, ilm dunyo, mana shu hammasiga bir ko'rib chiqib, o'zingizni boyitgan sari she'ringiz boyiydi. Man zo'rman deb aytibman, to mana yerda ham bizlar kulardik bir zamon mana Qadrani maydonida o'zicha mendan zo'ri yo'q deb yuradigan bir shumtaka bolalar bo'ladi. Keyin bitta zo'ri keladi-da, hammasi kaltaklaydi, hammasi qochib ketadi. Sheriyat ham xuddi shunday. Sheriyatning ham o'zini polvonlari bor. To o'sha polvonga siz mana masalan bizlar yoshlar adabiyotga kirib kelganda nima edi? Masalan, mana shunday she'r o'qishlar. Yozcha sayyozda u she'r o'qishlar zal to'lib, yana zinapoyalarda odamlar turardi. Yoshlar she'r o'qiyotganda. Mana bu safar u kelamiz, u hammamiz o'zimizni she'rimizni o'qishga kelamiz, lekin bu safar masalan Muhammadjon Rahmon hammani yutib ketadi. Ketdi, yana ertasi hamma ketadi. Uyiga borib she'r yozaman, shu bu safar men yutishim kerak dedi. Bu safar Azim Suyun yutib ketadi. Bu safar Shavkat Rahmon yutib ketadi. Bu yaxshi ma'nodagi ana bu. Ijodiy raqobat demoqchisiz. Ijodiy raqobat, ijobiy raqobat bo'lmasa, mana bu Facebookda bemalol chiqarib, hech qanaqa raqobat yo'q u yerda. Shunday raqobat yo'q. Raqobat qachonki seni she'ringa, seni fikringa qarshilik. Masalan, yana bir gapni aytgandimki, mana bizlar birinchi kitoblarimiz bir 10 kişinin bir yılda nashriyot planiga rejasiga kirsa, 2 yıl oldin kirardi Moskvadan ruxsat olib, keyin 2 list deyiladi, bosma listi, ya'ni bir bosma listi 700 satır. Hozirgi adabiyotda qolgan shoirlarning hammasi 2 list bo'lgandan 1 listdan kirgan. 1 listdan chiqqan. Hech narsa bo'lmaganlar 2 listdan chiqqan, chunki ularning she'rini qabul qilsa ham bo'ladi, qabul qilmasa ham bo'ladi, ketaveradi. Lekin mana bu bir listdan chiqqan shoirlarni yo qabul qilasan she'rini.
fikir var ya da fikir. Oşa tuygu var, oşa tuygu ne kabul kılış, bu fakat fikir degende oşa bir ideolojik ana o gaye bir narsan düşünmesi gerek. Oşa hiç şey canan fikir. Oşa ne kande ba ana o kılış şekil, hamması. Çünkü şekillerde hem kıdırış gerek. Şekil bazlık kılması gerek. Oşa şiirinizin muaz şekiline kıdırış gerek. Bunun için boya yine başka şekilde özünü korsatıp koygan şairlerin tercüme kılış gerek. Til organiş gerek, til buluş gerek. Ben hazır en katta pushaymonim nega shu tillarni bilmaganman? Nega til mana shu yil davomida mana shu Navoiy kutubxonasidan chiqmasdik biz. Yil davomida butun dunyo she'riyatini bir boshdan o'rganib chiqqanmiz. Pablo Neruda kim? Unisi kim? Nezval kim? Gorka kim? Bu hammasini kimligini bilganmiz. Tilni bilsangiz o'zini ayniqsa hozir hamma ochilgan. Shunday kirasan tilni bilmasang ham yordam beradigan programmalar bor, dasturlar bor, tarjima o'rganasan, qilasan. Lekin uni o'zbekchaga, chunki tarjima nima uchun? Tarjimani bir kishi aytgan, millatni himoya quroli degan. Nima degani bu? Siz begona narsani o'ziniki qolasiz. Ya'ni begona narsa kirib kelmaydi sizni buzishga. Siz uni o'zingiz o'zbekligini qilasiz. Yani o sizga xizmat qila boshlaydi. Shuning uchun ham u kuch beradigan narsa, eng yaxshi asarlar, eng buyuk asarlarni o'zbek tiliga tarjima qilish kerak. Va buyuk bizadan ustozlarimiz mana yaponlarda eng bittasi aytgan, shoir ko'proq prozani o'qish kerak. Prozaik nasr yozadigan ko'proq she'riyatni o'qish kerak. Bular bekorga aytilmagan. Mana bu sizlarni baribir mana bitta she'r bilan men agar baho berish qiyin, bitta she'r bilan ishki mana bo'lmaydi. O'sha ma'noda men sizlarga endi bizani o'zimizga xos tajribalarda, tajriba. Chunki yoshlarning eng katta kamchiligi mana necha marta yoshlar bilan uchrashgan aytamanki, eng katta kamchilik tajribasizlik. Bizlar ham ba'zan yoshlarning tarjimasini ko'ramiz, zebo. Jarim chiqadi. Nahotki shuni tushunmasa. Keyin o'zimni she'rimni, o'sha yoshdagi she'rimni ko'ramanda, o'zim ham shunaqa bo'lganimni eslayman. Hatto yoshlarni mana shunaqa bo'lgani uchun o'zimni she'rlarni boshqatdan hammasini tarqib chiqqanman, tuzatib chiqqanman. Chunki o'sha xatolar menda ham bo'lgan. Ajoyib fikr aytdingiz. Shuhrat aka, men mana shu mikrofon qarshisiga bizni doimiy muxlisamiz, mehmonimizni taklif qilmoqchiman. Radio boshlovchi Zarnigor Ibrohimova, marhamat. Abdulla Oripov ijodlaridan qisqagina sog'inch. Seni sog'insinlar. Sen ko'p sog'inding. Bari bir chora yo'q ikki holda ham. Daryodek toshardin, ko'l kabi tinding. Faqat ruhing qoldi sen bilan hamdam. Afsus. Afsus sog'inchning ham bordir adog'i. Keyin unutilish bari abastir. Sog'ingan odamning ko'nglida dog'i. Sog'intirganga ham oson emasdir. Rahmat. Rahmat. Zebo opa, sizning ham fikrlaringiz biz uchun qiziq. O'zingiz ko'rdingiz, Qatnus klubida ilk bor ishtirok etdingiz. Sizning she'rlaringizni biz davramizda ko'p o'qishadi. Aktyorlar, aktrisalar, yoshlarimiz ham sizni ko'p she'rlaringizni o'qishadi. Siz bugun davramizda ilk bor qatnashdingiz. Umuman bugun yoshlar ijodi haqida, bizning davramiz haqida fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Har bitta mushoira o'zi katta bir dars. Takrorlanmaydigan bir dars. She'riyat katta ummon. Biz baribir o'shani ichidagi yo baliqmiz, yo bir gulimoqmiz, suv o'timiz. Lekin bizni ruhimiz shu so'z bilan tirik. Bizni har qanday o'zimizning ichki hayotimiz bo'lishi mumkin, tashqi hayotimiz bo'lishi mumkin. Lekin bizga bog'liq bo'lmagan bitta so'z hayoti bor. U bizni qamrab olganda, biz unga taslimmiz. Va o'sha taslimiyat onlaridagina biz yashaymiz. She'r yozilayotgan paytlarda va shu onda biz bitta yurakka aylanamiz. Bu yurakda Abdulla Orif yashaydi, Rauf Parfi yashaydi, Erkin Vohid yashaydi, Halima Xudoyberdiyeva yashaydi, Shavkat Rahmon, Xurshid Davron, Aziz Said, Abduvali Qutbiddin. Men
Hozir esimda bor chunki o'zim har kuni takror-takror o'qiydigan she'rlarimni aytayapman. Balki biroz uzayib ketar. Aslida gapirmayman degandim. Lekin yuragim kelganda aytishni lozim topdim chunki jilmaydim. Yuragimni ochgan narsa Xurshtakaning yosh o'smirga o'xshab koshki tilni bilsaydim shu kitoblarni o'qib chiqardim degan ichki hayrati meni uyaltirdi. Xurshid akaning o'zlari hech qanday reklamasiz aytayapman. Bu biz uchun biroz tarsaki bo'lish kerak. O'zi nechta tilni bilaman? O'zi o'zbek tilini bilamanmi deb so'rashimiz kerak-da. Gapirmayman deganim sababi ham shundaki biroz tilim achchiqroq bo'lib ketadi o'zim istamaganim holda. Yoshlar ijod haqida ayting aka. Hozir qisqagina shuni aytib ketaman. Chunki Xurshid akaning o'zi fors tojik tilini, rus tilini va keyin ingliz tilini hatto turkiy tillarni va bundan tashqari yapon she'riyatini juda katta tarjimoni. Ya'ni nima uchun aytayapman timsol sifatida bitta Shavkat Rahmonni, masalan Shavkat Rahmon Lorkani tarjima qiluvchi ruschadan tarjima qilganlar, lekin bitta kitob shaklida tarjima qilganlardan keyin kitobdan voz kechib, yig'ib olib, keyin yana o'shani ispan tilini o'rganib, ispan tilidan tarjima qilgan. Uzoqdan boshladim, lekin aniq bir narsani aytayapman. Ko'zingizning oldida turgan katta ustod shoirimiz, ustoz ham emas, ustod shoirimiz ichki hayratini aytayaptimi? Masalan, men ichimda sig'magan narsa shu. Doim aytaman, "Eh, sening yoshliging menda bo'lsaydi" deb 20 yildan beri aytaman. Chunki biz o'sgan davrda juda katta adabiyotning ichida o'sdik. Mana bunday kichkina hozir agar adashmasam izoh berib o'taman. Kichkina kapalakning qanotidek kitoblar chiqardi. Shavkat Rahmonniki ham, masalan, bir bosma toboq degani bu ustoz adashmasam 16 beti bir bosma toboq 32 kichkinagina varaqcha 2 bosma toboq bo'lardi. Demak, tasavvur qiling, Shavkat Rahmonning ham eng buyuk she'rlari bugun katta saylanmaga aylangan kitoblari batafsil yoyilganda kichkina o'sha nima dedi, sarg'aygan qog'ozlarda chiqqan va birinchi shoirlarning kitoblari sarlangan she'rlar o'sha shoirlarning sa'y-harakati bilan ustozlarning sa'y-harakati bilan iste'dodli yoshlarniki ro'yxatdan tashqari iqtisod qilingan qog'ozlar hisobiga yarim bosma toboq 16 bet yoki 20 bet yoki 32 betga mana shunday chiqqan kitoblar dunyoni ushlab turadigan kuchli she'rlar bo'lgan. Mana o'sha she'rlardan Abduvali Qutbiddin chiqdi, Ishqobil Shukur, Aziz Said chiqdi. Mana qayerdan chiqib ketadi. Bugun sizlarni imkoniyatlaringizga qarab turib, men hech qanaqa nasihat o'qimoqchi emasman. Haqiqatan istayman, sizning yoshingizda bo'lsaydim, men dunyoga allaqachon chiqib ketgan bo'lardim deyman. Tilni egallash, elni egallash, elning yuragini egallash degani. Shuning uchun bu Turkiyaga borib kelgan bir nima ijodiy anjuman, bu mening 3-chi anjumanim. Bundan oldin Hindistonda ham bo'lib o'tgan festivalda ishtirok etganman va sizlarga havas qilaman. Sizlarda juda katta imkoniyat bor va siz ko'proq o'rganing, ko'proq o'zlashtiring ustozlarimizning ijodini va jahonga tezroq chiqing. O'zingizga o'zingiz qanaqadir uchib o'tadigan katta marrani, ya'ni plankani balandroq oling. Jahon miqyosida oling. Bugun ustoz to'g'ri aytdilar. O'zaro davralarda bir-biringizni pishitasiz. Bunday davralar juda kerak. Qaqnusga o'xshagan davralar kerak. Bu qizg'in munozaralar bilan kerak. Faqat shunchaki she'r eshitish uchun emas. She'rning qo'shiqqa, musiqaga ohangdorligi yoki tasviriy san'atga ohangdorligi bu juda muhim, juda muhim. Chunki shoirlar yoniga hamisha rassomlar yurgan, rassomlarning yoniga hamisha bastakorlar yurgan. Bitta tomirdan o'sgan daraxt bu, lekin bir-biringizni ustingizdan qattiq ishlamasangiz, bir-biringizni qattiq sayqallamasangiz, bitta tomir bo'lib o'smasangiz, bitta daraxt bo'lmasangiz, bu O'zbekiston deb atalgan Xurshid aka aytgandek buyuk bir onaning farzandi bo'lishga hali noloyiqmiz. Biz kuchli adabiyot vakillari bo'lishimiz uchun o'zimizdan oldingi katta adabiyot merosini ham yuragimiz baquvvat bo'lib, ham ruhimiz baquvvat bo'lib ko'tara olganimizdagina biz mana shu adabiyotga haqiqiy vorislik huquqini olamiz. Mana shu adabiyotga loyiq bo'laylik. Yoshlarni hozir she'rlarini o'qidim. Ruh bor.
Xurshid Davron bitta maqolasida 10 yil oldin olgan yozgan maqolasi xuddi shuni aytgan. Bugungi yoshlar ijodida nima bor esa, bugungi yoshlar ijodida iste'dodlar ko'p. Lekin ruh yetishmaydi degandilar. Ana shu narsani men ko'p o'ylaymanda. O'zingizni ruhingizni toping. O'z sizniki bo'lsin. Bugun maktablarni o'rganyapsiz. Bu yaxshi. Lekin baribir o'zingizni ruhingizni topsangiz, u ruh ichida bütün dünya jamlanadi, O'zbekiston jamlanadi. Biz şunu sizden kutyapmiz. Sağ bo'ling. Rahmat Zebo opa. Rahmat Zebo opa. Rahmat Zebo opa bugun Qaqnus she'riyat va musiqa klubida o'ziga xos bir ko'ngil anjumani bo'ldi. Turkchaning 15-chi xalqaro she'r bayrami bahonasida bir ajoyib taassurotlar bahonasida ham she'rlar tinglab, she'riyat haqida, adabiy jarayonlar haqida o'zaro bir suhbat qurdik. Qo'sh aka, sizni avlodingizni biz juda yaxshi ko'ramiz va juda havas qilamiz. Yaqinginada o'tkazilgan Ikar loyihasi kitoblar to'plamida bir fikrni aytdingiz. Haligacha shu fikrni men o'zim uchun tahlil qilyapman. Bizni ijodkorlar, bizni avlod ijodkorlari hozirgacha bir-birimizdan xijolat bo'lib turamiz. Yozishganda, yozganda ham, she'r o'qiganda ham xijolat bo'lib turamiz degan bir fikrni aytdingiz. Siz ustoz ijodkorlarining fikrlari, men bugungidagi uchrashuvlardagi aytilgan fikrlari yoshlar uchun o'ziga xos bir mahorat sabog'i. Sog' bo'ling ustoz, umringiz uzoq bo'lsin. Navoiydan yana yangi navoiylar chiqsin. İlohim. Albatta. O'zbekiston xalq shoiri Xurshid Davronning kitoblaridan biri Qaqnus deb nomlanadi. Demak, Qaqnus nomi ustozimizga ham begona emas. Bugun Qaqnus klubida rostmana ijodkorlar yondi, barchamiz yondik ijobiy ma'noda. Shunday uchrashuvlarimiz, shunday ko'ngil davralarimiz davomli bo'lsin va bugungi dasturimizni Diyorbek Murodov ijrosidagi bir qo'shiq bilan yakunlaymiz. Marhamat. Akbarali Ochilov ijodiga mansub. Kelasanmi derdi. Bugün giday kokta yog'larkan nur Nurafshon bog'larda uchrashar edik Ko'ngilda bir ajib halovat huzur Huzur baxsh oqshomlar ajrashar edik Kelasan mu derdi Hayırlaşar çok Kelaman deyerdi Seke imanı Dilimni uçida Hanus şu sora Hanus yuragimni Aylaydı mayı Biz bosken yollarını Birge cemlesek Barıp keliş mümkün Ayge piyade Lekin bağrımızda Kun gül can serek Indi bu geplerden Kim gene fayda Kelesen mu derdin Hayırlaşar çok Kelaman deyerdin Sekin imanı Tilimni uçida Hanus şu sorak Hanus yuragimni Aylaydı mayı Oşa bağda yana Uçraşıp nagah Erte Kelasan, kela qol desa, sog'inchlar bag'ringni o'rtasada mo'l. Kelaman demaysan, kelgin kelsa ham, kelasan mu derdim, xayrlashar chog'. Kelaman deyarding, sekin imani, tilimni Çıda, hanus şu sora, hanus yuragim aylaydı mayı. Hanus yuragim aylaydı mayı.
rahmat. Shirali ovozingiz bor ekan-ku.